Atomy kompaniyasida 100% tabiiy, foydali mahsulotlar bor. Yuz tozalash uchun mana bunday dip hamda foam klinserlar bor. Ular yuzni yaxshilab tozalash uchun hamda biror protsedura qo'llashdan oldin foydalaniladi. Undan tashqari, Atomy kompaniyasidan Eco Bibliomite klinchlarimiz keldi. Ular ham yuz uchun judayam yaxshi, foydali, erkak hamda ayollar qo'llanishi uchun, aynan quruq yuz terisi sohiblari uchun. Ya'ni yuzni to'rt turga bo'linadigan bo'lsa: комбинированный, чувствительный, quruq hamda yog'li yuzlar. Bu aynan quruq yuzlar uchun mo'ljallangan. Bir ikki tomchisini olib, shunday qo'llanganingizdayoq yengil tozalab olishingiz mumkin hamda yetarli bo'ladi. Atomy mahsulotlari hammasi tabiiy, toza hamda barakali, uzoqqa yetadi. Siz ham olib foydalaning.